Popinç ağzımız kaysa Arap sahrası damız. Bu çorba hayvanlarını hanedanı iken. O maktabları da vişke var, vişke. Gülhan'da atrafıda nam köpek mi yiyordu valla? Kim ya? Taştan buradın mı lan? Mazza. Hoppa. Assalomu alaykum do'stlarim. Kunuzda xush ko'rdik. Topinchi o'zimiz qaysi Arab sahrosidamiz? Kunuz bugun hech qanday Arab sahrosida emas, lekin u yerdan qolishmaydigan yurtimizni chekka bir qishlog'iga tashrif buyurgan va u yerda bir kunlik insonlarning hayot tarzini sizlarga yoritib berishga harakat qilaman. Biz bilan birga bo'ling, uzoqlashmang. Kun davomida sizlarga qiziqarli lavhalarni ko'rsataman. Ketdik do'stlarim. Aytdim-ku, mana boshlandi. Birinchi lavhadanoq boshlandi. Oh, ota makonim, onajon o'lkam, O'zbekiston. Jonim to'shay soyangga, sendek mehribon yo'q, seningdek ko'rkam rimni alishmasman bedafoyangga. Toshkentdan Jizzaxgacha 200 km masofa bosib o'tiladi. Yetib borguncha esa naqd ikkita viloyat hududini bosib o'tasiz. Lekin O'zbekistonda shunday joylar borki, tuman markazining o'zidan qishloqqa yetib borguncha ham 200 km masofa bosib o'tishga to'g'ri keladi. Ha, noto'g'ri eshitmadingiz. Navoiy viloyati Tonimex tumaniga qarashli Boymurod ovliga ham tuman markazining o'zidan qishloqqa yetib borish uchun o'rtacha 3 soat yurilib 200 km masofa bosib o'tiladi. Demak, anglaganingizdek, manzilimiz Boymurod qishlog'i. Biz bu qishloqda bir kun mehmon bo'lamiz. U yerdagi insonlar turmushi bilan tanishamiz. Bizdan uzoqlashmang, kuzatishda davom eting. Biz Navoiy shahridan Boymurod sari yo'lga otlandik. Ochig'i, o'zim ham bunchalik uzoqligini tasavvur qilmagandim. Ikki chet tuxumlik sahro, ora-sira uchrab turadigan loyshuvoqli do'konlar, yo'l bo'ylarida faqat yog'ingarchilikda kerak bo'ladigan avtobus bekatlari, chorva haydab ketayotgan cho'ponlar va adirliklarni ko'rishingiz mumkin. Qishloqning Boymurod deb atalishi Qizilqum cho'l hududida yashagan, shu hududni tashqi dushmanlardan himoya qilgan Bojiban urug'idan chiqqan botirning ismi bilan bog'liq. 3 soatlik yo'lni bosib o'tib, nihoyat qishloqqa ham yetib keldik. Ancha qorong'u tushib qolganligi sababli ertalabdan suratga olishni reja qildik. Ertalab yaxshigina sovuq bo'lar ekan. Shunga qaramay, ertalabdan turgan odamlar kunlik yumushlariga kirishib ketishgan. Kimdir suv tashiydi, yana kimdir ertalabdan kir yuvadi, boshqasi chorvaga qaraydi. Xullas, hammaning o'z vazifasi bor. Bu yer shu Boymurod qishlog'ini markazi desa ham bo'ladi. Bu yerdan ko'rishingiz mumkin, asosiy qishloqning maktabi joylashgan. Bu taraf yana cho'l biyobon orqali shaharga chiqib ketish, bu yoq yana asosan chorva mollari boqiladigan taraf, keng yaylovlar. Bu yerda mana ko'rishingiz mumkin Boymurod market aholi uchun qilingan do'kon. Ajoyib. Sovuq, lekin biz shaxsan o'zim kutganchalik sovuq emas.
Qishloqda har bir xonadonda uchratish mumkin bo'lgan narsa bu quduqlardir. Ha, ular o'z ehtiyoji va chorva hayvonlar uchun kerakli suvni aynan shu quduqda saqlashadi. Bu quduqlarda o'rtacha 15 kundan 30 kungacha yetadigan suv sig'ar ekan. Bu sigirlarga arqon tashlanmaydimi shunda? Yo'q, o'zlari balki o'zlari kelaveradi. O'zlari ana molxonasidan chiqarasiz? Ya, jam shub beramiz. Keyin nuga aytamiz, talaq aytamiz. Ketadi. Ketadi, ya, o'z qaytib kelib, jam shub qaytdan yalar. Aka, xorning. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz. Rahmat. Siz qanday qatnashasiz? Rahmat. Hozir quduqlarni ko'r, quduq chuqurligi qancha? 3 metr, 2 metr, 3 metrlar bo'ladi. Maktab nariyoqda, vishka bor, vishka. Ha, hozir shunga suvni to'ltiradi. Keyin aholiga yuboradi suvni. Ha, o'tdan aholiga yuborsa, bu yerdan ochib o'zi to'ldirib olsa, har bir xonadon o'zi shlank bilan ulab olib kelishgan, bo'ldi shuna. Boymurod qishlog'i atrofi qumli cho'l bilan o'ralgan qum o'rtasidagi bir ovul ekan. Odamlari samimiy, yozni issig'iga, qishni sovug'iga o'rganib ketgan mehnatkash odamlar. Biz imkon qadar yo'limizda uchragan odamlarni suhbatga tortishga harakat qildik. Bu Boymurod meni qumning orasida turadi. Bu 300 ta qo'jalik bor bu yerda. 3000 ga yaqin aholi bor. Asosan bu yerda sharvochilik. Sharvochilikni shug'ullanamiz bizlar. Ko'ktem kundek bo'lib turibdi meni. Assalomu alaykum. To'xtang, bir og'iz sizni suhbatga tortaman. Qalaysiz? Ishga ketyapsiz ertalabdan. Charchamasin. Ismingiz nima? Aman. Aman. Aman tog'a. Shu yerda shug'ullanib yashaysiz. Ha. Nima bilan shug'ullanasiz? Endi o'sha katel nima qo'chaqaman nega? Ha, katta yo'lga o'tyapsiz. Ha, maktab bilan bog'chaning katta yo'li bittami? Yo'q, maktabga bo'lib, nima bo'lik. Nechidan ish boshlanadi sizga? Bizga o'zan soat 8 dan boshlab 8 smen bor. Yog'ib. Kechki nechagacha? Kechki tong ozongacha. Bu ertalab kecha. Ertalab bilan qilsa bo'lmaydi. Oylik yaxshimi oylik? Ha, oylik bo'ladi endi. Aytadimi? E, zajar endi oylikni endi ko'ramiz. Cholva ham bormaydi? Ha? Cholvalar, cholva. E, 5-6 ta mol bor. Zo'r, zo'r. Bu yerda yaxshigina qalinlikda oynalar bo'lgan. Qarang. Sinib yotibdi oynalar. Bu yer avval qandaydir xon menimcha katta ehtimol bilan xonmon bo'lgan. Zo'r do'stlar. Mazza. Qishloq aholisining asosiy mashg'uloti chorvachilik bo'lgani uchun deyarli har bitta uyda bir nechta chorva hayvonlari bor. Bu ularning asosiy mashg'uloti va tirikchiligi. Bu chorva hayvonlarining xonadoni ekan. Qiziq, tepasini yopadimi ular yopmaydi? Tepasi menimcha yopilmasa kerak. Bu yer ana ochiq hayvonda ular uchun. Aka, ismingiz nima? Qo'ziboy. Qo'ziboy aka. Nechta qo'y bor bu yerda? Bu yerga bir 500 ga yaqin bor. 500 taga yaqin. Zo'r. Bu qo'y nima, qoradek qo'y hammasi o'zingizlarkimi? Ha, o'zimizki. O'zingiz. 500 akamiz bor. Aka ukaniki. Siz faqat bularga qarab? Qarab, cho'pon. Cho'pon. U nechidan nechagacha bu yerda bo'lasiz? Ertalab kelamiz, abitgacha bo'lamiz, abitinga yana kelamiz. Qishloqqa ketasiz. Uyga borib qaytib kelamiz. Qo'ylar qayerda turadi? Shu yerda jaylovda yuradi. Yuraveradi. O'ylashingiz mumkin. Bu qishloq aholisini hammasi faqat chorvachilik bilan shug'ullanadimi deb. Yo'q, ular ichida o'qituvchilar, ustalar, chevar ayollar ham bor. Biz surishtirib, bir ustani xonadonini topib bordik. Assalomu alaykum. Ustakam bormi? Bu yerda ham quduq bor. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Do'st, qanaqasiz? Charchamayapsizmi? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Charchamasdan. Qunariylar tirikchilik. Ha, shu. Endi kim uyda bo'lsa, o'sha kishi ish qiladi uyda. Ish chiqib qoladi. Endi hammamiz ham uyda bo'lib tura olmaymiz-da. Yana misol uchun deylik, siz mana bugun uydasiz. Shu hozir qanaqadir mashina olib kelishdi, uni tuzatish kerak, boshqa siz o'zingiz bemalol qilaverasizmi? Ha, qilaman. Demak, dadangiz, akangiz yana chorva, tashqaridagi ishlarni qiladi.
qishloqning yosh bolalarini ko'rsangiz, beg'uborlik, samimiylik shundoq sezilib turadi. Lekin o'ylashga ham majbur qiladi. Bu bolalar nega toshlardan yasalgan futbol darvozasiga gol urib yurish kerak? Ular ham haqiqiy futbol maydonida haqiqiy futbol darvozasiga gol urib o'ynab yurishlari mumkin-ku axir. Ular ham kelajakda faqat chorvachilik bilan band bo'lib qolmay, boshqa sohalarda ham o'z iqtidorlarini ko'rsatishga qodir emas deb o'ylaysizmi? Qaysi biringlar katta sinf o'qiysizlar? Necha sinf? 9. Mash maktabdami? Ha. Hammanglar shu yerda o'qiysizlar? Bek. Bu yerda nimalar bo'lishini xohlaysiz mana? Qishloq qishlog'ingizda nimalar? Mana hozir qumda o'ynayapsizlar, to'g'rimi? Bek, bek. Aytaver, ayt ketgin. Nima? Gazon bo'lishini xohlaymiz. Gazon? Ha, futbol maydoni, ha, chiroyli. Ha, ha. Gazon bo'lsa, O'zbekiston termasiga yarasha futbolchi bo'lasizlar? Ha? Futbol o'ynash yoqadimi o'zi? Ronaldo! Toza havoda muzdek salqin havo bo'lgan taqdirda ham bu gulxan atrofida umuman gashti boshqacha bo'lar ekan. Xullas kichkina bolalar rost gapiradi-ku, kichkina bolalardan so'raganimda 2 kunda, 3 kunda bir uzog'i shu 1 haftada 1 marta bo'lsa ham o'zlari yig'ilib, o'zaro shu yoshlari asosan shu gulxan yoqib, ayniqsa sovuq kunida gulxan yoqib, o'sha gulxan atrofida gaplashib, shunaqa jonli qo'shiqlar aytib, o'zlari dam olishar ekan. Bunga nima deysiz? Ha, bu qaysidir badiiy kitobdan parcha emas. Ko'rganimiz, bilganimiz hayotiy holat. Ya'ni Boymurod aholisini yoshlari kamida haftada 2-3 marta gulxan atrofida yig'ilishib, o'yin-kulgi qilishar ekan. Zora, Asqar aka, bu yerda mana qish kunida biz ko'rib turgan do'stlarimizga ham aytganman. Eng O'zbekistondagi sovuq hududlardan biriga ketyapmiz deganmanda. Eng kuchli bo'lgan sovuqlari qachon bo'lgan? Men bu yilning hisobini olsak misol. Bu yilning hisobiga masalan bir 10 kunlar avval bo'ldi, 3 kun sovuq bo'ldi, 25 gradus chiqdi. 25 gradus. Bizaga kiyib tashqaridan kelgan mehmonlar Qozog'istondan mehmonlarimiz kelsa, uylarda 40-50 gradus sovuq bo'ladi-ku. Lekin bizani sovuqqa chidash qiyinda 25 bo'lgan. Shunaqa. Bizani qanaqadir boshqa. Mana hozir ham boya aytganimdek, sovuq, yaxshigina sovuq desam, bitta amaki sovuq emas, salqin xolos bu deyapti-da. Shunaqa, bu salqin shu bo'lsa, sovuq o'xo dedim. Qoyil, zo'r, havosi lekin juda toza, zo'r joy. Ko'chani ko'rib turibsiz, bo'm-bo'sh, sokin. Mazza. Maktab sport zalida har kuni kechki payt maktab sport zali ochiq bo'lar ekan. Shu yerda mahallaning bolalari o'zi yig'ilib, o'zaro jamoa bo'lib voleybol o'ynashar ekan, basketbol o'ynashar ekan. O'shinga sekin maktabga qarab keldik to'g'risi. Boshidan olmadim. Sababi aytishdi, maktab shu yoqda, sport zal shu yoqda. O'shinga sekin hozir kirib ko'ramiz. Gulxanda atrofidan ham ko'p ekan bu yerda bolalar. Basket. Ismingiz nima edi? Rasulbek. Necha sinf o'qiysiz? 8. Mash maktabda? Ha. Hozir dam olishasizlarmi menimcha? Bu yerda biz kelishimizga svetlar yoqib qo'ymadim shu kuni. Svet o'chmaydimi? O'chmaydimi? Yo'q. Gaz svet. Qaysi kasb tanlamoqchisiz? Kelajak. Primar. Nima qiziq qilsangiz? Sanmaydi. Ha.
qishloq aholisi bizni kun bo'yi nima bilan band bo'lganimiz u ko'rsatuv uchun kelganimiz xullas hamma-hammasini bilib qolishdi. Kechki payt qo'yarda qo'ymay qo'noq, ya'ni mehmon ekansiz deb birin-ketin mehmonga chaqira boshlashdi. Biz vaqtdan va sharoitdan foydalanib Boymurod ovlidagi yoshi ulug' va pazandaligi bilan nom chiqargan onaxonni oldiga bordik. Ismi Ayimgul. Ayimgul? Ha. Ayimgul ona. Necha yildan beri bu yerda yashaysiz? Biz şu 50 yıldan beri yaşayalım şu yerde. Turmuşak çıkalım 50 yıldır mı 50 yıldır mı şu yerde? Turmuşak çıkıp bir yak kelim bakıyor. Haa, şu yak kelim bakıyor. Kaç taraftan oz kelim bakıyor? Yılda Kosuk'tan kelim bakıyor ben de. Yılda, yılda Kosuk'tan. Nurat'tan bir yanda Kosuk'tan. Haa. Kelim bakıyor. Masaf uzadır. Hı 50 yıl oldu değil mi? 50 yıl oldu şu yerde. Neyse farzdan deriz var? 4 de farzandım var, 3 de kızım var. Oğlum 4 de kızım, 7 de ama 7 de ha. Namarım 20 ata var. Kuldan kızdan 20 ata namarım. Şu öbürü mü yok namarım bak be. Yürüm de 100 balamızı yok var. Ben yürüm. Kim ya? Taştan buladın benim. Ha taştan. Bitti lan. Bitti lan taşıysan. Sultan. Bismillah. Bu ne çimit kaynadı ki? Ha, 15 milyon. 15 milyon? Yeter ya. O, zor. Bu kişilerde en ustası siz basınız gerek mi? Ha? En ustalarda. En usta, 5 parmak ustalar ha? Onlar şakırdım da benim. Kelilerim şakırdım da özünün başlarında. Başka koşunu kelilerim? Hayır, koşunlar. Koşunlar, isim yok, koşunlar özlerim. Arkası özü aksakalı vardı. Ha, bu yerde hamma özü bitti avlat. Ha, avlat, bizler özümüz avlat. Demek bu kışlakta bir yanası yok, hamma birbiriyle karındaş, sürüştürüp varsa, zor. Aval, apa düz tutak koyu yürüdü. O kızlara ver mi? Bizler de aç değildik, bizler de beş parmak. Ya Kudayım olmasın, şemalık olmasın, bak ver balığından sakta abiriyorum olmasın, harden cinsalık amaçlık olsun, Allahu Ekber. Shaxsan men bu kichik qishloqdan katta taassurotlar bilan qaytdim. Mehnatkash, samimiy odamlar, sharoiti tufayli faqat chorvachilikka bog'lanib qolgan insonlar, katta orzulari bor kichik bolajonlar. Boymurod sizda qanday taassurot qoldirdi va yana shunday manzillardan qayerlarni bilasiz? Izohlarda qoldiring. Biz siz bilan yangi manzillarni kashf etamiz.